İmam al-Bukhari rahmetullahi aleyhi rivayet kılgan hadiste Peygamber aleyhisselam bir hadiske hamamızın nazarımızını karatadılar. Bu hadis saçlarını okartıradı, adamını hoşyar tartıradı. İnner racul la ya'malu bi amali ahlil cenne hatta ma yakunu beynehu ve beynaha illa ba'un ev zira feyesbiku aleyhil kitab feya'malu bi amali ahlil nar feyedhuluha. Bir kişi bir umur cennetilerini işini kıladı. Cennetki yetekleydigen amellerini kıladı. O bilen cennet orası da bir kariç kolgende, az gine bir muddet mesafe kolgende, düzekini işini kılıp koyadiyo, düzekke kiradı. Allah panah versin. Ve inner racule le ya'malu bi ameli ahlin nar hatta ma yakunu beynehu ve beynaha illa ba'un ev zira feyesbiku aleyhil kitab feya'malu bi ameli ahlil cenneti feyedhuluha. Bir bende bor, fakat düzekilerini işini kılıp yürüdü. O bilen düzek orası da bir kariç koladı. Ozgina muddat masofa qoladi. Jannatilarni amalini o'sha payt qiladi-yu, oxirgi ishi ahli jannatning amali bo'ladi. O'shaning sharofati bilan jannatga kirib ketadi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni rivoyat qilganlar. Bu hadisni qanday tushunamiz? Bir banda bir umr jannatilarni amalini qilsa-yu, bir ozgina muddat qolganda do'zaxilarni ishini qilib kirib ketsa. Bu hadisni bir necha ma'nolari bor. Başka bir rivayetleri var. Başka bir rivayetlerde فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَحْلِ الْجَنَّةِ فِي مَا يَبْدُ لِلنَّاسِ. Bir adam adamlarını köz önlerde cennetilerini işini kılıp yürüdü. Aslı özü cennetilerini işi deyemez. Adamlarını köz önlerde adamlar için cennetilerini işlerini kılıp yürüdü. Odamlar uchun namoz o'qiydi, odamlar uchun zakot beradi, odamlar uchun ma'raka qiladi, marosim qiladi, odamlar uchun o'zini sufiy namo tutadi. Lekin qalbida kufr, qalbida dinsizlik, Alloh panoh bersin. Hadisning davomida fa'amalu bi amali ahlin nar fi ma yabdul linnas. Bir odam do'zaxilarning ishini qilib yuradi. Ya'ni namoz ba'zida o'qmaydi va hokazo va hokazo. Odamlarni ko'ziga o'zini musulmon emas deb ko'rsatadi, lekin qalbida o'zi musulmon. Oqibat jannatga daxil bo'ladi. Qanday tushunish mumkin uni? Ikkinchi holatni juda ko'p shohidi bo'lganlar oramizda turibdilar. Qizil imperiya yurtimizga bosib, mullogiri qilib, namoz o'qigan, ibodat qilgan, to'at qilganni bir boshdan qirgan bir paytda ba'zilar o'zlarini jinnilikka solganlar. O'zlarini, axlatlarini tiymaganlar, qusib yurganlar, o'zlarini jinnilikka solganlar, namoz o'qimi va hokazo. Qalban musulmon o'zini jonini saqlash uchun o'zini jinnilikka solyapti. Odamlar ko'z o'ngida uning ishi do'zaxining ishi, lekin qalbi islomga to'la. Unaqa odamlarni shohidlarini biz ham ko'rganmiz. Alloh taolo o'tganlarni rahmat aylasin. Bu hadisdan olinadigan foydalar bor. Ya'ni bu hadisni qanday tushunishimiz kerak? Birinchisi, odam qancha savob ish qilsa ham unga suyanmasligi kerak. Men bir umr savob ishlar qilganman, 10 ta masjid qurganman, 20 ta vaqo, yo'q, suyanmaslik kerak. Chunki to jannatga oyoq yetmasa hisob emas. Faman zuhziha an-nar va udkhila al-jannata faqat faz. Do'zaxdan jilitilib jannatga qadam qo'yildi. Ana u odam haqiqiy najot topgan odam. To jonimiz bor shaytonning dastidan, nafs vasvasasidan najot yo'q. Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, Hanbaliya mazhabining sardori o'lim to'shagida yotibdilar. Hali yo'q, hali yo'q derkanlar. Hushdan ketganda. Hushlariga kelganlarida o'g'illari Solih Abdulloh so'ragan ekan. Ota nima degani hali yo'q, hali yo'q. Hushimdan ketganimda shayton keldi. Ey Ahmad, changalimdan xalos bo'lding, changalimdan xalos bo'lding dedi. Yo'q, hali seni changalingdan xalos bo'lganim yo'q, hali jonim bor. Badan sovib kelgan bo'lsa ham hali jonim bor. Hali sendan xalos bo'lish yo'q dedim. Hay nima bo'lardi desa aytgan ekanlar. Shayton meni kibrga, g'ururga tortishni shu yerga xohladi. Ha, endi men Ahmadda sendan xalos bo'ldim-da deyishimni xohladi.
o'shanday bo'lib kibrga borib nafsimni ko'targanimda xudo mendan yuz o'girardi. Birinchi bu hadisdan oladigan foydamiz qancha savob ishlarini qilib kelayotgan bo'lsak ham modomiki bu holu hayotdamiz unga suyanmasligimiz kerak. Keyingisi Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmasligimiz kerak. Gunoh bor, kamchilik bor, kemtiklar bor. Allohning rahmatidan hamisha umidvor bo'lishimiz kerak. To'yinki holi hayotimiz jannat va do'zaxga hali kirmaganmiz, ilohiy rahmatdan umidvor bo'lib yashayverishligimiz kerak. Endi bo'lgani bo'ldi, tushkunlikka tushmasligimiz kerak. Jannat bilan bir qarich masofamiz bo'lsa ham jannatga intilishimiz, do'zax bilan masofamiz bir qarich qolgan bo'lsa ham undan nari bo'lib uzoq bo'lishlikka harakat qilishligimiz kerak. Ixlosni kuchaytirmoqimiz darkor. Barcha amallarimizni Alloh roziligi uchun qilmoqimiz darkor. Chunki hadisning keyingi rivoyatida odamlar ko'z oldida musulmon bo'lib, qalban kofir ixlossiz bo'lganini Alloh taolo la'natlaydi. Odamlar haqida asosli asossiz gapiravermasligimiz kerak. Ba'zi odamning ko'rinishi boshqachadir. Ba'zi odamning turishi boshqachadir. Ba'zi odam bizni ko'zimizga yoqmas. Ma'qul bo'lmas, lekin uni darrov hukm chiqarib, asossiz dalilsiz unga tuhmat ag'darmasligimiz, ustiga mag'zava to'kmasligimiz kerak. Alloh ahkamul hokimin. Alloh maliki yawmiddin. Qiyomat kunidagi haqiqiy hisob-kitob Allohniki. Payg'ambar alayhissalom birovni yomon ko'rsalar, fe'lini yomon ko'rardilar, qilig'ini yomon ko'rardilar. O'sha qilig'ini isloh qilardilar, yaxshi ko'rsalar aytardilar. Nahsabuhu kazalik wallohu hasibuh va la nuzakki alallohi ahada. Shunday deb gumon qilamiz. Yana Alloh bilguvchi, hech kim haqida Alloh oldida shohidlikni baralla bermaymiz deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytardilar. Bu hadis sharifda Alloh aytayapti kim odamlar ko'z oldidagi amallari bilan qalblaridagi amallari ikki xil bo'lishligi mumkin. Shuning uchun shunga ehtiyot bo'lishlikni Hazrat Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar. Inshaalloh Sayyidul Ayyom fazilatli juma kunida biz ham Parvardigor olamdan iltijo qilib so'raymiz kim Parvardigor fala tamutunna illa va antum muslimun degan oyati karima tahtiga hammamizni dohil qilib mu'min holatda yashab mu'minlar amallariga bardavom bo'lib chin mu'min ixlosli musulmon bo'lib vafot etmog'imizni ro'zi qiyomat mu'min musulmonlar bilan birga fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir parvardigor olamni nazrida sadoqat ahli bilan birga bo'lmog'imizni robbim nasibu muyassara aylasin robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannor bi rahmatika ya arham.